Adası? Ha? Yo, şunarsa. Assalomu alaykum. Ha qo'shni. Ayureni berib qo'y, sizni xotinga. Ha endi. Mana, bizda ikkita xotin bo'lsa ham ahli yashab yuribmiz. Aqlli ishlatish kerak aqlli. Har gün bir ish otini minaversam, o'z yorimning sadoqati yor qayda. O'z yorimga eri yetlik madam bor, sullurmayman xotinim uch balam bor. Tarifasam shuning din bir noz yor, sullurmayman xotinim uch balam bor. O'z yorimga eri yetlik madam bor. Bu hali hammasi emas, mana bu ham senga. Voy adajonim, siz sog'salomat bo'lsangiz bo'ldi, mashinani kalt kerak emas. Xotin bo'lsa shunaqa bo'lsa-da.